Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning bir kunlari. Abdulaziz Usmon. Quyosh botgach. Quyosh botishi bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sahobalariga bolalarni uyga olib kirishni buyurar va bu paytda bolalarning ko'chada o'ynashiga ruxsat bermas edilar. Imom Buxoriy rahmatullohi alayh rivoyat qilgan hadisda bu haqda shunday deyilgan. Jobir radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi va sallam kech kirganda yoki tun qorong'isi tushganda bolalaringizni yig'ishtirib olinglar. Chunki shaytonlar o'sha paytda tarqaladi. Kechadan bir muddat o'tgach ularni qo'yib yuboringlar, dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shomni avvalgi vaqtida o'qir edilar. Quyosh botishi bilan muazzin shom namoziga azon aytardi. Allohu akbar, Allohu akbar. Ko'p o'tmay masjidga kirib kelardilar. Qomat aytilib, saf tortilardi. Odatda shom namozida qisqa suralarni o'qir, yoxida uzun suralardan ham qiroat qilar edilar. Namoz tugaganda tashqarida hali qorong'u tushmagan bo'lardi. Yorug'lik tarqalmagani uchun bir odam kamonini otsa, qayerga borib suqulganini bemalol ko'ra olardi. Shom namozidan keyin sahobalari bilan suhbatlashmasdilar. Chunki sahobalar kechki ovqatga shoshilishar. Bundan tashqari roza tutganlar ham bo'lardi. Shom namozini o'qib bo'lgach, muborak hujralariga kirar va shomning 2 rakat sunnatini o'qib olar edilar. So'ng ahllari bilan kechki ovqatdan tanovvul qilardilar. Agar rozador bo'lsalar, azon aytilishi bilan shom namozi ado etilishidan oldin onalarimiz hozirlagan taomni yeb, keyin namozga chiqar edilar. Shuning uchun sahobalarga kechki taom keltirilsa, shom namozini o'qishdan oldin shundan boshlanglar. Kechki ovqatingizda shoshilmanglar, der edilar. Boy sahobalarni muhtoj va kambag'al sheriklarini o'zlari bilan olib ketib, ziyofat berishga targ'ib qilib, kimning 2 kishilik taomi bo'lsa, 3-chi kishini, 4 kishilik taomi bo'lsa, 5-chi yoki 6-chi kishini olib ketib to'ydirsin, der edilar. Bu borada ham o'zlari boshqalarga namuna edilar. Shom namozidan keyin bir nechta sahobani o'zlari bilan uyga olib ketar va kechki ovqatni tanovvul qilardilar. Ba'zi paytlarda uyga kelgach, yeyishga suv va xurmodan boshqa narsa topilmas edi. Bunday holat Oyisha onamiz aytganlaridek 2 oygacha ham davom etgan paytlari bo'lgan. Yerga yozilgan dasturxonga taom tortilar edi. Hech qachon xontaxtada ovqatlanmaganlar. Bu haqda Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda shunday deyilgan. Anas radhiyallohu anhu Nabiy sollallohu alayhi va sallamning likopda yeganlarini ham, u zot uchun chavati non yopilganini ham, xontaxtada yeganlarini ham aslo bilmayman, dedi. Bu gapni Qatodadan eshitgan odamlar, u holda ular nimaning ustida yeyishar edi, deb so'rashdi. U, supralarida, dedi. Bunda likob deb tarjima qilingan so'z, arabchada sukruja bo'lib, u hozirgi likob o'rnida ishlatilgan bo'lsa-da, u vaqtlarda asosan charmdan yasalgan. U forslarning qadimiy idishlaridan bo'lib, qimmatbaho buyumlar sirasiga kirgan. Unga odatda xurushlar, tuzlamalar solishgan. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning undan foydalanmaganliklarini aytish bilan u zotning hayotlari o'ta sodda bo'lgani, kam xarj bo'lganlari uqtirilmoqda. Chavati non esa yupqa qotirma non, lochira demakdir. Ushbu hadisdan xontaxtada ovqatlanish joiz emasligi tushunilmaydi.
Bu yerda Anas radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hayotlari oddiy bo'lganini bayon qilmoqdalar xolos. Supra deb esa aslida safar ozuqasi solinadigan doira shaklidagi charm dasturxonga aytilgan. Uning atrofiga temir halqalar qadalgan bo'lib, ular bog'ich bilan tortilsa ozuqa idishi hosil bo'lgan. Keyinroq yerga to'shaladigan har qanday dasturxonni ham supra deyiladigan bo'lib ketgan. Bu yerda aslida safar uchun qilingan, ammo muqimlikda ishlatiladigan ana shunday to'shama nazarda tutilgan. Yerga to'shaladigan dasturxon ham shunga kiradi. Umuman olganda, supra xontaxta va tuzalgan dasturxon muqobilidagi oddiy to'shamani anglatadi. Oldilariga ovqat qo'yilganda bismillah deb o'zlarining oldidan 3 ta barmoqlari bilan yer edilar. Tovoqdagi ovqatning o'rtasidan emas, chekkasidan yeyishga buyurar va o'rtasiga baraka yog'ilishini aytar edilar. Hech qachon ovqatni yomonlamasdilar. Ishtahalari tortsa yer, tortmasa yemasdilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bir kunlari. Abdulaziz Usmon.